Halid ibn Valid roziyallohu anhu, men islomdan avval, men islomdan keyin biron ma'rakadan qochgan emas, biron ma'rakada o'qishga kelgan emas. Halid ibn Valid mo'ta kunida qo'limda 9 ta qilich sinib ketdi deydi. 9 ta qilich sinib ketguncha jang qilish bilasizmi qanaqa? Kun yorishgandan boshlab kechgacha jang bo'lgan. Quvvatni qaray, yurakni qaray. Mana shunday qahramonlikni ko'rsatgan biron marta jang maydonida yengilmagan qo'mondon Xolid ibn Valid o'zini to'shaga yotib o'ladi. Nimaga desiz, taqdir qilinmaganda jang maydonida o'lishlik, birodarlar. Qo'rqoq bo'lsa ham to'shaga yotardi, jasur bo'lsa ham to'shaga yotardi. Toshakida yotar ekan oxiri aytgan so'zlari yig'lab aytar edi. Falon falon ma'rakalarda qatnashdim. Jasadimda qilichni tig'i, nayzani uchi, kamonni o'qi sanchilmagan, biron qarich bo'sh joy yo'q, hamma yog'i tirtiq olib ketgan. Lekin Alloh shahidlikni menga nasib qilmadi.